yozmoqchi emasdim dardli nolamni. Sog'inchim g'ururimdan ustunroq keldi. Taqdirdan nolisam malomat bo'lar. Hayot meni yana sinovga qo'ydi. Dardlarim doston ham qilmoqchi emasman. Shunchaki qalbimda alamlar to'ldi. Musofir yurtlarda bo'lib sargardon, vatan, ona sog'inchi bag'rimni tildi. Onajonim yopgan tandir nonlarim sog'inib yuragim ezilib ketdi. Tirikchilik qursin toshdan ham qattiq. Ba'zida alamim jonimdan o'tdi. Musofirning sovuq shaharlarida qancha sovuq kunlar, qancha oy o'tdi. Bu yerlardan topdim nima xohlasam, faqat bir mehrli so'z topolmadim. Havosidek sovuq odamlari ham onajonim mehringiz sog'inib ketdim. Empatrilar.com